Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Qaytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Musiala uchun kurashda Manchester City yetakchilik qilmoqda. Myunxning Bavariya klubi hujumkor yarim himoyachisi Jamal Musiala klubini o'zgartirishi mumkin. Jurnalist Miguel Delaney'ning yozishi 21 yoshli futbolchining transferiga Manchester City jiddiy qiziqish bildirmoqda. Qayd etilishicha, shaharliklar ayni damda germaniyalik yarim himoyachi uchun kurashda Liverpool, Barcelona va PSG'dan oldinda. Joriy mavsumda Musiala barcha musobaqalarda 34 ta o'yinda qatnashib, 12 ta gol urdi va 7 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Assalomu alaykum do'stlar. Sof sado internet magazinida sosa qo'l chiqaruvchi, simmartiruvchi, ozdiruvchi va kecha qurtin davolashi, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof sado internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoning ostida nomerlarimiz bo'ladi. Shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ilyos Zaytullayev bunyodkor bosh murabbiy. Toshkentning bunyodkor klubiga yangi murabbiy tayinlandi. Chempionat azgan ma'lumotlarga ko'ra Italiya A seriyasi top tepgan va Juventus safida maydonga tushgan birinchi o'zbekistonlik futbolchi bunyodkor futbol klubi bosh murabbiy etib tayinlandi. Bungacha qaldirg'ochlar murabbiylar shtabida yordamchi bo'lib faoliyat olib borayotgan Varg'ofur o'z ishini davom ettiradi va Ilyos Zaytullayevga ko'maklashadigan bo'ldi. Viktor Asenxen PSG'ga o'tishga yaqin. Napoli va Nigeriya terma jamoasi hujumchisi Viktor Asenxenning PSG'ga transferi hal qiluvchi pallasida turibdi. Parijliklar futbolchi vakillari bilan muzokaralari o'tkazmoqda. Asenxen shartnomasi ko'rsatilgan 120 million yevro tovon puli evaziga sotib olinadi. Viktor va PSG 4 yillik shartnoma imzolashi hamda forward yiliga 13 million yevro maosh olishi kutilmoqda. Shuningdek, nigeriyalik imij huquqini o'zida saqlab qoladi va qatarlik hamkorlar bilan qator shartnomalar tuzadi. Asenxenning PSG'ga o'tishi ancha oson amalga oshishi kerak. Sababi xarakali klub rahbarlari Nasir Al-Khelaifi va Aurelio De Laurentiis o'rtasida yaxshi aloqalar mavjud. Biroq 25 yoshli hujumchi bo'yicha rasmiy taklif hali yuborilganicha yo'q. Ma'lum bo'lishicha, bu ish Kylian Mbappe'ning Real'ga o'tishi e'lon qilingach darhol amalga oshiriladi. Ten Hag'ning ketishini MU futbolchilari ham bilishadi. Manchester United futbolchilari kelasi mavsumda jamoani yangi murabbiy boshqarishiga ishonishmoqda. The Sun nashriga ko'ra, so'nggi paytlarda o'yinchilar Ten Hag'ning xatti-harakatlarida o'zgarishlarni sezishgan. Bu Niderlandiyalik mutaxassisning yaqin orada ishdan bo'shatilishini bilgandan dalolat beradi. Ayni vaqtda Manchester United Angliya chempionati turniri jadvalida 6-chi o'rinda bormoqda. Shomurodovni o'ylab o'tirmay transfer qilamiz. Eldor Shomurodovning Kaliridagi vaziyati yaxshi tomonga o'zgara boshladi. Kuchli raqib Atalantaga qarshi uchrashuvda o'z assisti bilan hisobni tenglashtirishga katta hissa qo'shgan legionerimiz zaxiraga olinib, maydondan chiqib ketayotgan pallada sardinalik muxlislar uni oyoqda turib olqishlashdi. Ayni paytda futbol ishqibozlari Eldor Shomurodovni Kaliriga to'liq transfer qilish masalasini keng muhokama qilmoqda. Julio Cesar Shomurodovning jamoaga kerakligini shubhasiz u yaxshi darajadagi hujumchiligini biz bilamiz. Joriy mavsumdagi omadsizliklar bir necha sabablarga bog'liq edi. Endi muammolar ortda qoldi va Eldor keyingi paytda ancha ko'tarilib oldi. Carlo Ermellino. Menimcha ijara muddatini uzaytirib turish kerak, chunki Eldorning maoshi katta, uni olib qolib Andrea Pitaniyani qaytarib yuborish kerak. Marco Kaliri uchun har mavsum 1.8 million yevro to'lash og'irlik qilishi mumkin. Shomurodovning ijara muddatini uzaytirish kerak. Maksimum. Keyingi paytda Shomurodov jamoaga kerakligini isbotlay oldi va shuning uchun ham uni saqlab qolishimiz kerak. Oldindagi 7 ta uchrashuvda Eldor o'z qadrini ko'rsatishi talab etiladi. Walter. Shomurodov sog'lom vaqtida zo'r o'yinchi ekanini isbotlab qo'ydi. Tezkor, texnikasi zo'r, yaxshi saviyadagi markaziy hujumchi. Eldor mashg'ulotlarda yaxshigina ter to'kadi, bunga jiddiy yondashadi. Bu borada ko'pchilikka o'rnak bo'la oladi. Oyog'i sinib qolgani esa uning aybi emas. Mark. Eldor Shomurodovni o'ylab o'tirmay transfer qilish kerak. Eldor har qanday vaziyatda ham kurashib keladi. Agar kelasi mavsumda ham jamoada qolsa, Kaliri chempionatni umuman boshqacha boshlaydi. Klub prezidenti bunga ko'z yummaydi deb umid qilamiz. Granezi.
Shomurodov uchun o'zini loyihaning bir bo'lagi, muhim o'yinchi ekanini his qilish ahamiyatga ega. Jenoda shunday edi.